Dunyo shunchalar go'zal, ochiq osmon jilolar, har bir qadamda mo'jiza, yuraklarga quvonch solar. Sayohat qil, ko'r dunyoni, ranglar ichra yashnagan, har bir manzarada sir, qalbingni yangilagan. Cho'lning qumli sahrosi, tog'ning oppoq cho'qqisi, dengiz to'lqinlari kuylar, yuraklarga qo'shiqisi. Sayohat qil, dunyo keng, har bir yo'l bir hikoya, har bir manzil bir dars, hayotda yangi ro'ya. Shaharlarning chiroqlari, qishloqlarning sokinligi, har bir yurtda mehribon odamlarning samimiyligi. Sayohat qil, ko'r dunyoni, do'stlik bilan to'lsin yo'li, har bir uchrashuvda sen yangi bir dars ol. Bahor gullar ochadi, kuzda barglar to'kiladi, har faslda bir go'zallik qalbga ilhom keltiradi. Sayohat qil, dunyo keng, vaqtni asrab o'tgin sen, har bir lahza bebaho, hayotda bir xazina sen. Osmonlarda qushlar uchib, erkinlikni kuylaydi, har bir manzarada sir, qalbni shodlik uyg'otadi. Sayohat qil, dunyo keng, orzularing qanotda, har bir yo'l seni olib, yangi baxtli hayotga. Tarixiy yodgorliklar o'tmish sirin so'zlaydi, har bir toshda hikoya, insoniyatni yodlaydi. Sayohat qil, dunyo keng, o'tmish bilan tanishgin, kelajakni ko'rishda saboq olgin, bilishgin. Dunyo shunchalar go'zal, yuraklarga ilhomdir. Sayohat qil, ko'r dunyoni, har bir yo'l bir orzudir. Har bir manzil bir qoshiq qalbingda yangraydi, dunyo seni kutmoqda. Sayohat qil, yashaydi.